davom etamiz oliy majlis qonunchilik palatasining demokratik institutlar nodavlat tashkilotlar va fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari qo'mitasi tomonidan mahallabay ishlash tizimini yangi bosqichga olib chiqish jismoniy shaxslardan olinadigan soliqlar hisobiga mahalla byudjetini shakllantirish bo'yicha olib borilayotgan ishlar holati surxondaryo namangan va xorazm viloyatlarida nazorat tahlil tartibida o'rganildi ta'kidlanganidek mamlakatimizda keyingi yillarda mahalla institutining jamiyat hayotidagi rolini mustahkamlash tizimni bosqichma bosqich baskış, rivojlantirish uning moliyaviy imkoniyatlarini yanada kengaytirish bo'yicha keng ko'lamli chora tadbirlar amalga oshirilmoqda so'nggi yillarda mamlakatimizda mahalla tizimiga juda katta e'tibor qaratilyapti aynan mahallaga moliyaviy imkoniyatlar berish bo'yicha ham juda ham ko'plab islohotlar ya'ni farmon va qarorlar qabul qilinyapti so'nggi 7 yilni kuzatadigan bo'lsak mana shu aynan prezidentimizning qarorlari vazirlar mahkamasining qarorlari yuzga yaqin mana shu mahalla tizimini isloq qilish bo'yicha me'yoriy huquqiy hujjatlar qabul qilingan albatta bularning hammasini maqsadi mahallani tayanch ko'prikka aylantirish ham o'zbekiston ikki ming o'ttiz strategiyada belgilangan aynan bugun mana shu mahallaning tayanch ko'prikka aylanishi uchun ham xalqning og'irini yengil qilish uchun ham ularga moliyaviy imkoniyatlar berilishi zarur shuning uchun bizni qo'mitamiz tomonidan nazorat tahlil tartibda uchta viloyatga borgan holda mana shu eksperimentga tushgan ya'ni tajribaga tushgan tumanlarda mana shu moliyaviy imkoniyatlar qay darajada bugun ijrosi ta'minlanyapti Prezidentimizning farmon va qarorlari joylarda ijrosi qanday ta'minlanganlik holatlarini biz nazorat tahlil tartibda surxondaryo xorazm hamda namangan viloyatlari misolida o'rgandik